Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. To'rt yoqdimi? Umarga to'rt yoqdimi? Bol fu. Masjidga to'rtami? Ana maktubning takidligiga bor. Juda shukr, chiroyli to'rt. Sultonbek Umarbek. Sultonbek Umarbek, Umarbek. Hayır. Azizlarim, assalomu alaykum. Mana bugun 23-oktyabr kuni. Xo'jayinim bilan 8 yil bo'pti yashayotganimiz. Mana va shu munosabat bilan Surayyo Tortik profili bizga shunaqa zo'r dahshat tort tayyorlab berdilar. Qaranglar, chiroyligini dahshat. Vobshe mazasiga ham gap yo'q, orqasidan sekin kesdim. Вот. Endi ko'rinmayotgandir hozir. Lekin vobshe mazasi super.